Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hammaga kirib kelgan Ramazon oyi muborak bo'lsin. Mana, Ramazondan oldin уборка qilgan videolarim bilan bo'lishmoqchiman. Ya'ni Ramazonga tayyorgarlik. Mana shunaqa bola bilan бардак bo'lib ishlaydi odam. Aksiga olib, bolajonim shamollab qoldi Ramazondan oldin. Man bo'lsa oshxonadagi hamma idishlarni olib turib, oldingi o'zimizni eski yoshligimizdagi qilib, tog'oraga suv solib, tog'orada hammasini bittalab yuvib chiqdim. Ayniqsa shisha idishlarda bilinadi bitta qo'l izi ham. Shuning uchun hammasini yaltiratib, chiroyli qilib yuvishga harakat qildim. Butun oshxona, ayniqsa, odamni ko'p vaqtini oladigan. Oldingi turgan uyimizda Ramazondan bir kun oldin уборка chi chaqirardim. Уборка chi kelishidan bir kun oldin esa o'zim birinchi hamma shkaflarni ichlarini taxlab, joylab, artib, surtib qilardim. Shuni o'zidayam bitta уборка chi chaqirganimiz sababli o'zim ham qarashib, ikki kishi bo'lib zo'rg'attalab kechasigacha ulgurib, kechasi o'zimiz oxiri olib borib tashladik уборка chiniyam. Bu gal bo'lsa shu Ramazondan 4 kun oldin boshladim. O'zim qilishga qaror qildim. Shu sababli ham 4 kun ichida hamma joylarimni qilib bo'ldim. Uylarni, shkaflarni, стенка dagi hamma chinnilarni, oshxonadayam bittayam chinni qolgani yo'q. Mana bu yerda hamma shkafdagi chinnilar chiqqan, hammasi yuvilgan. Endi ularni artib, surtib, joylab, joyiga qo'yaman. Bunaqa ko'p vaqt ketishini sababi judayam чересчур аккуратный bo'lish kerak. Bittayam teshik qolib ketishi kerak emas. Endi esa singlim keldi. Singlim bilan bozorga tushib, shunaqangi Ramazonlar chiroyli qilib yasatib qo'yishgan bozordayam. Bozordan bizayam uyga yasatishga Ramazon muboraklar narsalar oldik. O'ziyam 3 soat yuribmiz. Charchaganimizayam bilingani yo'q. Singlim даже homilador holiga, ro'za tutgan holigayam umuman charchamaganiga qoyil qoldim. Man bo'lganimda bunaqa holimda to'kilib qolardim, iloyim ko'z tegmasin. Shunaqangi bozorniyam chiroyli qilib qo'yishibdiki, odam narsalarni olgan saringiz olgisi kelaveradi. Zo'r qilib yasatib qo'yilgan. Mana biz esa olgan narsalarimiz. Aytgancha, man bu narsalarni O'rizor bozoridan oldim, chunki magazinda ko'rgan 50 000ga ko'rgan narsalarimni u yerda 10 000da, 100 000dan oshiq mana bunaqa dasturxonlar bo'lsa 45 000, 50 000, o'shaning uchun har xil qilib, to'rt besh xil qilib olib tashladim. Undan tashqari, o'zimni o'tgan yillar yasatgan narsalarimdan qolganlariyam bor edi. O'shalarniyam hammasini bitta qilib, hamma uylarni chiroyli qilib yasatib chiqdim. Narsalar ko'p bo'lganiga o'ziyam 10 xil qilib yasatildi. Bunaqasi qilib ko'riladi, bunaqasi qilib ko'riladi, чтобы bachkana bo'lib qolmasin deb har xil qilib qo'yildi. Videodayam har xil qilib tushgan, to'g'ri tushunasizlar. Keyin bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Manda bitta divan komplekt и bitta уголок bo'lgani hisobiga zaldagi stol, stullarni подвал ga olib tushib tashlashga qaror qildim. Xonada bo'lsa ko'rpacha qilib qoldirgim keldi. O'shani hisobiga o'zgartirishlar qilganman. Uniyam rasmini qo'yib qo'yaman. Уголок im что-то manga ortiqchalik qilyapti. Stol, stul ham o'zi zaldagi ortiqcha edi, chunki bizanikiga unaqa mehmon kelmaydi. Endi o'sha yasatgan videolarni ko'rsanglar bo'ladi. Endi Ramazon muborak video qo'yolmayman, chunki YouTube uni bloklaydi. One mistake is all that it takes to break up the trust that we made. I'm open to changing my ways this time, this time. Oh, why do I fall for it every time? I'd do anything to keep you mine. So just call my name. Tell me you're never leaving, won't you stay? And I'll play your games as long as the fire doesn't fade.